Uydagi bor narsalardan oshxona uchun chiroyli dekoratsiya yasaymiz. Birinchi ko'rsatgan dekorim uchun menga shpashka, PVA kley и kraska kerak. O'zingizga kerakli razmerda kvadrat yasab, oxirida ularni birlashtirib chiqasiz. Qora rangli kraskam bo'lmagani uchun akvareldan foydalandim. Keyingisi umuman rejamda yo'q edi. Eski tuzdonimni oshxonam dizayniga moslab oldim. Kley yordamida tuzdonni ustiga ipni yopishtirdim. Shishalarni bo'lsa, bittasini ustiga ipli, ikkitasini rangli qildim.